Otilib chiqqan Umar qilichini shartta qinidan sug'urib havoda bir silkitdi. Uning jonini mahv etaman deganday tahdid qildi. Har tarafdan kiborlarning yashavor Xattobning o'g'li Umarday martlar Qurayshning faxri degan qizg'in xitoblari eshitildi. Umar qilichini taqib Ka'bani tavof qildi. Safo tepaligiga qarab yurdi. Uning maqsadi janob Rasulullohni jismini yo'q qilish, shu tariqa islomning g'olibona yurishini to'xtatib qolish edi. U bu ishni qabila oldidagi burchi deb bilardi. Bo'linib ketgan Qurayshni birlashtirib, avvalgi mavqeini tiklamoqchi edi. Umar yo'lda Abdulloh o'g'li Nuaymga duch kelib qoldi. Uning vajohatini ko'rib Nuaym sergak tortdi. Umarni savolga tutdi: "Yo'l bo'lsin, hatto o'g'li. Arablar o'rtasiga nifoq solayotgan Muhammadning vujudini yo'q qilish uchun ketyapman. U Qurayshni xarob qilyapti. Allaqayoqdagi safsatalari bilan ota-bobolarimiz diniga tajovuz qilmoqda. Uning adabini berib qo'yishni Makka kiborlari menga topshirishdi." Nuaym titrab ketdi. U hali islomga kirmagan esa-da, agar Umarni chalg'itmasa, Makkaning eng rostgo'y va halol kishisi Muhammadga biror bir qorxol bo'lishi mumkin edi. U tezda bir qarorga keldi. "Vallohi, juda qiyin ishga qo'l uribsan. Muhammadning sahobalari uni qattiq qo'riqlashadi. Menga qara Umar, sen Muhammadning dinini mag'lub qilish uchun ketyapsan, u yoqda singling bilan kiyoving allaqachon uning diniga kirib bo'lishdi-ku." "Yo'q, yolg'on aytasan, Abdullohning o'g'li. Bo'lishi mumkin emas. Agar gaplaring rost bo'lsa, ikkovini ham qilishdan o'tkazganim bo'lsin," dedi Umar qahr bilan. U yo'lidan qaytdi, to'ppa to'g'ri kiyovi Saidning uyiga bostirib bordi. Bu yerda bir necha ashob Qur'on mutolaasi bilan mashg'ul edi. Umarning selda shiddat bilan kirib kelishi Saidning uyiga to'planganlarni parokanda qilib yubordi. O'qib o'rganilayotgan muqaddas Qur'on sahifalari darhol yashirildi. Umar ichkariga kirar-kirmas vahshat ila so'radi: "Menga qarab, badbaxt, dindan qaytdingmi? Nima o'qiyotgan eding?" "Nima o'qiyotganimizni senga aytolmaymiz." "Ye, kiyovim bo'la turib hali mendan sir yashiradigan bo'ldingmi?" Umar shunday dedi-yu Saidni yerga yotqizib do'pposlay ketdi. Ozg'in va nimjon Said fildek baquvat va jahldor Umarga aslo bas kela olmasdi. Vaziyatning qaltis tus olayotganini ko'rgan Umarning singlisi Fotima yig'lab yubordi va erini ajratish uchun akasining qo'liga yopishdi. Bu odobsizlikka chidolmagan Umar singlisining basharasiga musht solib yubordi. Ayolning yuz ko'zi qonga belandi. U shunda ham taslim bo'lmadi, aksincha g'azab va qat'iyat bilan akasiga mag'rur tikildi. "Allohdan qo'rq, ey Umar, kuching bir xotinga yetdimi? Erim bilan musulmon bo'ldik. Boshimizni olsang ham biz baribir musulmonlikdan kechmaymiz." Vo ajab. Avvalgi yuvoshgina, itoatgo'y Fotima aytyaptimi shu so'zlarni? Undagi bu ishonch, bu shijoat, bu qat'iyat qayerdan paydo bo'ldi? Yuzidagi qonlarga ham parvo qilmay, qahrli ko'zlarini akasidan uzmay turgan Fotimaning shu topdagi holatini ko'rib, aka xovridan tushdi. U qilgan ishidan pushaymon edi. Ular o'qiyotgan qog'ozlarni so'radi. Keyin allaqanday soxta beparvolik, aloqaytlik bilan o'qiy boshladi. Bular Hadid surasining quyidagi ilk oyatlari edi. Osmonlardagi va yerdagi narsalar Allohga tasbih aytdi. Va u aziz va hakimdir. Osmonlaru yer uning mulkidir. Tiriltiradi va o'ldiradi. U har bir narsaga qodirdir. U osmonlaru yerni 6 kunda yaratib, so'ngra arshga ko'tarilgan zot. Yerga nima kerakligini ham, undan nima chiqqanini ham, osmondan nima tushganini ham biladi. U qayerda bo'lsangiz ham siz bilan birga. Alloh qilayotgan amallaringizni ko'rib turuvchidir. Osmonlar va yerdagi mulklar ulkidir va barcha ishlar Allohning o'zigagina qaytadi. Kechasini kunduzga kiritadi, kunduzni kechasiga kiritadi va ko'ksingizdagi narsani ham yaxshi biluvchidir. Ey insonlar, Allohga va uning payg'ambariga iymon keltiringlar. Bu ne sir sinoatki oyatlarni o'qib bo'liboq Umar taxtadek qotib qoldi. Avvalda hech eshitmagan bu fasohatli oyatlarning yuksak ohangi teran mazmunidan hayratga tushdi. Vujudi larzaga keldi. Ko'zlariga yosh qalqdi. Alloh kalomining ta'siri ruhini qamrab oldi. Shu zahoti tillari beixtiyor "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh" degan kalimani qaytara boshladi. U ajib bir holatga tushib qolgach, nazarida vujudi ham o'ziga bo'ysunmayotgandek edi. Mushrik Umar o'rniga mo'min Umar paydo bo'lib qolgandi. U atrofida hayron qotgan odamlarga titrab qaqshab murojaat qildi. "Meni Allohning payg'ambari huzuriga yetkazinglar."
Bu paytda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Arqamning Safodagi uyida ashoblari bilan din suhbati qurib o'tirgandilar. Umar eshikdan ovozining boricha men musulmon bo'lishga keldim deb hayqirar edi. Mushriklar tarafdori bo'lgan, hamisha ularning suhbatida qoyim turgan bu jangari va badjahl odamning suhbatga beijozat va shitob ila kirib kelishi ashobni sergaklantirdi. Sababi Umardan hamma narsani kutish mumkin edi. Ehtimol u Nabiy alayhissalomga suiqasd qilish uchun kelgandir. Yaqindagina islom ne'matidan bahramand bo'lgan Hazrat Hamzaning qo'li beixtiyor qilich dastasiga yugurdi. 2-3 sahoba shahdam o'rnidan turib Umarning qo'lini qayirishga shay turardi. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nim tabassum ila unga tegmanglar deb ishorat qildilar. Bundan dadillangan Umar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga yaqinlashdi. Shunda payg'ambar alayhissalom Umarning ko'ylagidan tortib shunday dedilar: "Ey Xattob o'g'li, islomga kelsang bo'lmaydimi?" Bunga javoban Umar "Ashhadu an la ilaha illalloh va annaka rasululloh" deb shahodat kalimasini aytib yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Allohu akbar" dedilar. Odamlar bu quvonchli holdan shodlanib, yer ko'kni Allohu akbar takbirlarga to'ldirib yuborishdi. Bu takbirdan tog'lar larziga kela yozdi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha Umarning islomga kirganida payg'ambarimiz huzurlariga Jabroil alayhissalom tashrif buyurib, Umarning musulmon bo'lganiga maloyikalar ham xursand bo'lganining xabarini berib ketgan ekanlar. Makka musulmonlarining 40-chisi bo'lgan Umar hozir juda baxtiyor edi. Ana shunday mard, jasur, shijoatli insonning islomga kirganidan ashoblar ham shod va mamnun edilar. Ular dushanba kuni Rasulimiz robbilaridan Abu Jahl yoxud Umar bilan islomni madadlantirishni so'rab duo qilgandilar. Allohga behisob hamdlar bo'lsinki, ushbu ulug' sharafga siz noil bo'ldingiz ey Umar deb birodarlarini muborakbod aytishardi. Hammalari Umarning taklifi bilan birgalikda Arqamning uyidan chiqib Ka'ba sari yurishdi. Ka'ba atrofida Makka mushriklari ko'pligidan oz sonli musulmonlar u yerda ibodat qilishga botin olmas, hatto u yerda hozir bo'lishdan ham hayiqishardi. Hozir saflarda Umar bo'lgani uchun ular Ka'baga dadil yaqinlashib kelishdi. Darun nadvada Umarning qaytishini poylab o'tirgan mushriklar safdoshlarining olomonni boshlab kelayotgandan xavotirga tushdilar. Oldinda kelayotgan Umar Quraysh peshvolariga qarata shunday dedi: "Ey ahli Quraysh, meni tanimasanglar tanib olinglar. Men Xattobning o'g'li Umarman. Men bugun islomni qabul qildim. Allohdan o'zga iloh va ma'bud yo'q. Muhammad uning bandasi va elchisidir." Umarning baland ovozda shahodat kalimasini aytib kelishi mushriklarni tamoman dovdiratib, sarosimaga solib qo'ydi. Boyagina islomga kirgan Umar Abu Jahlning uyiga borib musulmon bo'lganini aytganida, u uyiga ham kiritmay so'kib jo'natgandi. Hozir ro'parasidagi Quraysh mushriklari uning musulmon bo'lganidan g'oyat g'azablanib ketishdi. Umar arslon kabi ularga tashlandi. Janjal kuchayib vaziyat qaltis tus ola boshladi. Qon to'kilishi ayon bo'lib qoldi. Holatning yomonlashuvini sezib qolgan Umarning ona tomonidan qarindoshlari Osib ibn Voyl o'rtaga tushib, mushtlashayotganlarni ajrata boshladi. Ishning pachavasi chiqqanini sezgan mushriklar birin-ketin masjidni tark eta boshlashdi. Hozirgacha ular musulmonlarning haramda ibodat qilishlariga to'sqinlik ko'rsatib kelishardi. Alamga kirgan Umar musulmon birodarlarni ochiq erkin suratda ibodat qilishga da'vat qildi. Qurayshiy mushriklarga qasdma qasdiga haramda ilk bor jamoat bo'lib namoz o'qildi. Umar roziyallohu anhu ning hijratlari ham go'zal bo'lgan. Makka mushriklarini musulmonlarga qarshi zulm va tazyiqi kun sayin kuchayib borardi. Ular islomni qabul qilgan ham shaharlarini haqoratlashar, kaltaklashar, turli qiynoq azoblarga solishar, hatto o'ldirishdan ham toyilmasdilar. Qullar va cho'rilardan islomga kirganlarku eng og'ir taqdir xorlovlarga mahkum edi. Shunda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam musulmonlarni Madina shahriga hijrat qilishlariga amr etdilar. Bir vaqtlar Habashistonda jon va iymon asrab qolgan musulmonlar uchun endi Madina najot qal'asi osoyishtalik maskani bo'lib qolgandi. Makkalik musulmonlardan birinchi bo'lib Abu Salama Abdul Asad o'g'li, eng oxirida esa Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning amakilari Abbos ibn Abdul Muttalib Madinaga hijrat qildilar. Muharram va Safar oylari mobaynida hamma yashirincha berkinib qochib Madinaga ko'chib bo'ldi. Faqat Hazrat Umargina bundan mustasno edi.
uning Yasrib, ya'ni Madinaga ko'chishi Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning hijratlaridan 15 kun oldin bo'ldi. U barcha ashobdan farqli o'laroq ochiq oydin yashirinmay hijrat qilishga qaror qilgandi. Chunki Hazrati Umar roziyallohu anhu islom ne'matidan bahramand bo'lganidan keyin avvalgi jasorati yanada kuchlangan, haq hamisha g'olibdir degan mustahkam e'tiqodda edi. Hazrati Umar roziyallohu anhu Madinaga jo'naydigan kunlari ertalabdanoq yaxshi kiyimlarni kiydilar, qilichlarini taqdilar. Kamonlarini belga osib, bir necha o'qlarni o'qdonga joyladilar. Keyin qo'lga asolarini olib, Ka'baga shahdam kirib bordilar. U yerda Quraysh mushriklari o'zlaricha majlis qurib o'tirishgandi. Ular Hazrati Umar roziyallohu anhuning islomga kirganidan g'azablari oshib, nafratlari toshib yotgan bo'lsa-da, u kishining fe'l-atvorlarini yaxshi bilishgani uchun biror so'z yoki harakat qilishga botina olishmasdi. Hozir ham hech narsaga parvo qilmay kirib kelgan Umarning xatti-harakatidagi qat'iyat